Assalomu alaykum. Man Imomnazarova Salima Shahakbarovna, 18 yillik tajribaga ega buxgalterman hamda moliyachi. Shuningdek, ko'pchilik mani boshqa sohada ham tanishadi. Ong osti dasturlari bo'yicha 5 yillik tajribaga ega mutaxassis hamda ICA xalqaro sertifikatiga ega xalqaro NLP amaliyotchisiman. Va bundan tashqari, PYC korxonasining asoschisi hamda rahbari. Buxgalteriya boshqaruvi bo'yicha biznesingizni operatsion sistemalashtirish maqsadida biznesingiz uchun eng kerakli, yaxshi, foydali yechimlardan foydalanamiz. Buxgalteriya hisoboti, soliqlar hamda biznesingizni rivojlanishini ta'minlaydigan judayam ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Albatta, bizning profilimizga obuna bo'ling va tanishlaringizga sahifamizni yuborib qo'ying, ularga ham foydali bo'ladi.